Taolo Qur'onda aytadi, istadbillah, qul in kana abaukum va abnaukum va ikhwanukum va azwajukum va amwalukum iqtaraftumuha va tijaratun takhshawna kasadaha va masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallohi va rasulihi va jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Ayting, deydi Alloh taolo Qur'onda. Muhammad alayhissalom ayting, agar ota-onanglar, farzandlaringlar, aka-ukalaringlar, juftlaringlar, kasb qilib topgan moli dunyoinglar, kasod bo'lib qolishdan qo'rqayotgan tijoratinglar, o'zinglar yaxshi ko'radigan uy-joylaringlar, ya'ni insonga yaqin bo'lgan hamma narsada, ota-ona, xotin, bola chaqa, tijorat, uy, insonga yaqin bo'lgan inson ulardan ajralishni xohlamaydigan narsalar Allohdan va uning payg'ambaridan va uning yo'lida jihod qilishdan suyukliroq bo'lsa, u holda Allohning amrini kutib turaveringlar. Insonlarning ustlariga musibatlar, balolar, sinovlar, mashaqqatlar qachon keladi? Allohning manhajidan chiqib ketganda. Ma yaf'alullohu bi'azabikum in shakartum va amantum deydi Alloh. Ey, sizlar shukr keltirib iymonli bo'lsanglar, Alloh sizlarni nima uchun azoblasin deydi. Ma asobakum min musiba dedi ikkinchi oyatda. Nima musibat kelsa, o'zingizlar qilgan ish tufayli yetadi deydi Alloh. Hozirgi kunda sizga nima yoqmayapti ustingizda turgan? Ishingiz yurishmayaptimi? Topganingizda baraka yo'qmi? Boshingiz kasaldan chiqmayaptimi? Boshingiz qarzdan chiqmayaptimi? Musibat u, to'g'rimi? Xotin itoatsizmi? Farzandlar bir noloyiqmi? Sizga nima yoqmayapti? Qarang-da, bu musibat. Shu musibatlarda hammasi o'zingizlar qilgan ish sababli bo'ladi deyapti Alloh taolo. Yana Alloh ko'p gunohinglarni kechirib turaman deydi. Agar seni mana shu dunyo matohi, dunyoning latta-luttasi qalbingni to'ridan joy egallab turgan bo'lsa, sen hali birodar Alloh tarafga qarab yuruvchilardan emassan. Allohga qarab yurayotganlardan bo'lishi uchun unga taslim bo'lasan, uni hamma narsadan afzal deb bilasan, shunda senga yaxshilik keladi, shunda martaba keladi, shunda rohat keladi, shunda osoyishtalik keladi, shunda saodat keladi, shunda omonlik keladi, shunda tavfiq keladi. Alloh hamma narsadan siz uchun ustun. Bir tijoratga kirmoqchisiz, birov bilan muomala qilmoqchisiz, lekin shu ishni qilsangiz katta foyda bor, ammo Alloh norozi bo'ladigan holat. Shunda tanlash kerak. Nimani tanlaysiz? Sen birodar Allohni saqlashi, uni qo'llashiga qachon ega bo'lasan? Qachoniki unga bo'ysunsang, itoat qilsang. Mana Alloh taolo aytayapti. Agar sizlarga otanglar, bolanglar, xotininglar, dunyoviy matohi, dunyo chaqalari sizlar uchun afzal bo'lsa, fatarabbasu, Allohning ishini kutib turinglar deydi. Fatarabbasu hatta ya'ti Allohu bi amrihi vallohu la yahdil qawmal fasiqin. Oyatning davomi. U holda to Alloh o'z amrini, ya'ni azobini keltirgunicha kutib turinglar. Hamma narsadan Alloh sevimli bo'ladi, ine baraka topasan. Hamma narsadan Allohni ustun deb bilasan, keyin yaxshilik keladi senga. Nozik haqiqat, musulmon odam dunyoni ishini ham, dinni ishini ham jamlay oladi. Ya'ni dinini mahkam ushlagan holda dunyo ishlarini qiladi. Dunyoni ham tashlamaydi, dinni ham tashlamaydi. Iloji bormi bu narsani? Iloji bor. Mana shu narsa lekin komil islom bo'ladi, birodarlar. Osonda bir yo'la tijoratga kirib ketib ibodat bilan ovora bo'lmaslik yoki bir yo'la ibodatga kirib ketib turib dunyoda tashlab qo'yishlik, bu oson. Qiyini qaysi? Qiyini ikkalasini teng ushlab ketishlik. Bir odam namoz o'qib turib ham Allohga bog'lanmagan bo'lishi mumkin. Haj qilyapti ham Allohga bog'lanmagan bo'lishi mumkin. Ro'za tutayotib ham Allohga bog'lagan bo'lmasligi mumkin qalbi. Bu shioriy ibodatlar deyiladi. Jasadimiz bilan qiladigan ibodatlar, islom shiorlari. Ammo buni orasida shahvatlar turgan bo'lsa, ma'siyatlarni ham qilib turgan bo'lsang, gunohlarni tark qilmagan bo'lsang, demak, sen uchun Allohdan ko'ra shahvatlarning ustunroq ekan. Qaytarib aytamiz, ro'za tutishi mumkin, haj qilishi mumkin, Namoz o'qishi mumkin, sadaqa zikr qilishi mumkin. Shularni qilib turib yana gunohlardan tiyilmayotgan bo'lsa, demak gunoh bu odam uchun, shahvat bu odam uchun Allohdan suyukliroq ekan. Bu odam Allohga qarab yurgan solih yuruvchilardan emas. Alloh bu narsalarni hammasidan aziz bo'lish kerak sen uchun. Agar sen Alloh uchun xolis bo'lsang, taslim bo'lsang, bo'yinsinsang, hamma xohish istaklaringni, shahvatlaringni oyog'ini tagiga tashlasang, bilasanmi nima bo'ladi? Unga bo'lgan yaqinlikni his qilasan, muhabbatni topasan, tavfiqni, nusratni, saodatni, xotirjamlikni qo'lga kiritasan. Qalbing xotirjam bo'ladi. Qalbing rozi bo'ladi. Agar buni aksi bo'lsa-chi? Hamma narsadan Alloh senga aziz bo'lmasa qanday bo'ladi? Jasading bilan ibodat qilyapsan, ammo Alloh sen uchun hammadan aziz emas. Buni misoli bir mashinani tasavvur qiling. Kuzovi juda ham tekis, kraskasi juda ham o'rnida. Ko'rinishi haqiqatan ko'zni to'ldiradi. Hamma yo'g'i zo'r. Saloniga o'tirsang, tushging kelmaydi salonidan. Lekin motori yo'q. Endi Allohni amrida mustaqim bo'lmaydigan bo'lsang, itoatda bo'lmasang, boyagi motori yo'q mashina yurmaganidek, dinni mevalaridan sen foydalana olmaysan. Alloh taologa itoatda turish halovati, iymon halovati. Salasun man kunna fihi wajada bihinna ta'mal iymon. Uchta sifat bor, deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda. Uchta sifat kimda bor bo'lsa, shu inson ana shu sifatlar bilan iymonning mazasini, ta'mini totib ko'ribdi. Mana eshitaylik. Biz iymonning ta'mini totib ko'rganmizmi, yo'qmi? Million marta holva desin, og'zingizda shira mazasi paydo bo'lib qolmaydi. Holva ta'mi paydo bo'lib qolmaydi. Uni bir marta totib ko'rish kerak. Million marta sifatlab bersin qovunni. Lekin bir tishlab ko'rmasangiz uni siz mazasini tasavvur qila olmaysiz. Xuddi shunga o'xshagandek iymonni ham mazasi bor, birodarlar. Lillahil matalul a'la. Iymonni ham ta'mi, mazasi bor. Rasululloh aytayaptilar, kim totadi u ta'mni? Uchta sifati bor bo'lsa. Haqiqiy iymonda shunday halovati bor, huzuri bor. Iymonni halovatini siz totib ko'rgan bo'lsangiz, sizga bu shunaqa quvvat beradiki, qahramonga aylanasiz. Iymonni halovati shunday narsaki, siz uchun bu dunyoni hamma huzur halovatlari oyog'ingizni tagida bo'ladi. Naq 10 ming dollardan kechib yubordi, qoyili deydi. Siz uchun arzimagan narsa u. Harom. Bu qilgan tijoratingiz harom, undan topgan pulingiz harom deb aytdi domla. Eshitib turib topilgan pulni kelib chiqishlik tarixini. 10 ming dollar siz shunday berib yuborasiz bir ehson qatori. Siz uchun oddiy narsa aytdi-ku, agar siz iymonning halovatini totib ko'rgan bo'lsangiz, siz qahramon bo'lib qolasiz. Odamlarning aqllari bovar qilmaydigan ishni osonlik bilan qiladigan bo'lasiz. Hubayb ibn Adi radhiyallohu anhu ni Makka mushriklari azoblagani Tan'imga olib chiqishdi Makkadan. Abu Sufyon ibn Harb osib qo'yib bu sahobani parcha-parcha qilib go'shtini kesar edi. Ana shu azoblab turgan paytda so'radi: "Ey Hubayb, Muhammadga iymon keltirganliging tufayli shu azobga qolding. Xohlarmiding seni o'rningda Muhammad qolib, sen bola chaqangni oldida huzur halovatda bo'lishligini?" Shuncha azoblarga sabr qilib turgan Hubayb ibn Adi dod dedi. "Vallohi" dedi. "Men ahlim orasida bo'lib, dunyoni hamma ne'matlari qo'limda turib, Rasulullohni o'tirgan joylarida oyog'iga bir dona tikan kirishligini xohlamayman" dedi. O'lyapti, azoblanyapti, lekin Rasulullohga bo'lgan iymon shunday quvvat beryaptiki, Rasulullohning oyog'iga tikan kirmasin deydi. Abu Sufyon aytadi shunda. Vallohi ma ra'aytu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Allohi Muhammadning sahobalari uni sevganlaridek biron kimsa boshqa birovni sevganini ko'rgan emasman. Ya'ni hech kim Muhammad alayhisalomning sahobalari u zotni yaxshi ko'rganda yaxshi ko'rgan emas. Ana iymonda halovati. Iymon mana shunday narsa birodarlar. Allohning roziligini oldida bu dunyoni tuprog'i bilan oltini bir xil bo'ladi. Shunda haqiqiy mo'min bo'lasan. Shubhasi bormi? Qo'lingdagi 10 so'mmi, million so'mmi sen uchun bir xil bo'ladi. Osonlik bilan uni tark qilasan. Birodar, iymonning halovati bor. Iymonning halovatini narxi bor. Ana shu narxni to'lamagunicha banda unga erisha olmaydi. Uni narxi Allohga tamomiy itoatda bo'lishlik. 3 ta sifat kimda bor bo'lsa, shu inson shu sifatlar bilan iymon ta'mini, mazasini topibdi. Birinchisi, an yakunallohu va rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Alloh va rasuli u uchun boshqa hamma narsadan sevimliroq bo'lsa. Hozir yer yuzida yashab turgan musulmonlarda bir 2 milliard deydigan bo'lsak, ulardan so'rasangiz, Allohni hamma narsadan ko'proq yaxshi ko'rasanmi deb, ular hammasi ha deydi. To'g'rimi? Lekin chindan ham shunaqami? Yo bu quruq da'vomi, quruq gapmi? Buni isbotini qachon ko'ramiz, birodarlar? Shu ha deb javob berganlarni qarangda, dunyoviy manfaati bilan shariy hukmlar qarama-qarshi kelib qolgan paytda qaysinisini tanlaydi? Alloh va Rasuli tarafinimi yoki o'zining manfaatinimi? Ha, Alloh men uchun hamma narsadan sevimli degan gap rost bo'lsa, shariat hukmini tanlaydi. Savdo sotiqda, tijoratda sherik bilan kelishmay qoldik. Yoki klient bilan sotuvchi o'rtasida muammo bo'lib qoldi. O'shuning uchun aytyapmiz-da, siz uchun bu dunyodagi hamma narsadan ko'ra Alloh taolo va uning hukmi, uning dini aziz bo'lsa, shunda Alloh sizni qo'llaydi. Siz shariy hukm bilan ishingizni hal qildingiz, hech narsa tegmadi sizga. Siz yutdingiz. Siz yutdingiz. Faqat ozgina vaqt keladi uni tushunishingiz uchun. Agar Alloh va Rasulini tanlasa va Alloh va Rasuli hamma narsadan unga sevimliroq bo'lsa, demak bu odam iymonning nima ekanligini tushunibdi, iymon halovatini totibdi. Birov bir masalasini so'rab kelgan edi, sherik bilan o'rtasida pul muomalasi bor ekan, aytyaptiki, domla deyapti. Muhimi Alloh aytgandaqa bo'lsin deyapti. Muhimi shariatdan chiqmaylik. Kimga o'tib ketishligi muhim emas deyapti. Hammasi o'tib ketsa ham mayli, faqat shariy hukm qilib bering deyapti. O'rtada yaxshigina mablag' bor. Kimga ketishi muhim emas, muhimi shariat bilan bo'lsin deyapti. Mana shu odam baraka topadi. Mana shu odam nima qiladi? Baraka topadi. Allohning matohi qimmatdir. Allohning matosi jannatdir. Bu dunyoda ismingizni oldiga doktor falonchi deyilishligi uchun, ismingizni oldiga doktor degan so'z qo'yilishi uchun necha yillab o'qishingiz kerak? Maktab, texnikum, institut, universitet, magistratura, dissertatsiya, xullas 30 yillab o'qishlik kerak. Doktor Ahmad degan nomni olish uchun. Lekin ajal kelganda Ahmad kirib ketadi qabrga, doktor degan unvon qoladi. Endi dunyoni ozgina obro'yi, shuhrati, dunyoni ozgina matohini qo'lga kiritish uchun shuncha mehnat, mashaqqat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, qabrga sen bilan kirmaydigan, yerni betida qolib ketadigan dunyoni bittagina unvoni uchun shuncha mehnat qilish kerak bo'lsa, nima? Oxiratdagi jannatga ketish uchun, Allohning jamolini ko'rish uchun mehnat qilmaslik kerak deb o'ylaysanmi? Ha, birodar, Alloh taoloni jannatiga yetish, uni jamoliga qarashlik uchun katta mehnat qilishlik kerak. Kimda quyidagi 3 ta sifat bor bo'lsa, u odam iymon halovatini totibdi. Birinchisi, Alloh va Rasuli hamma narsadan u uchun sevimli bo'lsa. Ikkinchisi, bir kishini yaxshi ko'rsa-yu faqat Alloh uchun yaxshi ko'rsa. Uchinchisi, Alloh uni kufrdan qutqargandan keyin yana kufrga qaytishlikni xuddi o'tga uloqtirilishligini yomon ko'rganday yomon ko'rsa. Ha, bir paytlar bo'lgan, boshi bir yashil ichib qo'yardik to'rttamiz o'tirib. Va bir davr bo'lganda shu. Voy, u davringni-chi unut. Uyal uni gapirgani. Maqtanyapti u, qarab qo'ying. Demak, Alloh uni iymonga qaytargandan keyin yana kufr hayotiga qaytishlikni o'tga tushishlikni yomon ko'rganda yomon ko'rsa. Birodarlar, Alloh taoloning vasfida tillar ojiz. U al-Aziz bo'lgan zot. Uni azamati ulug'ligi dengizida har qanday so'zimiz g'arq bo'ladi. Uni kalimasini vasf qilishda tillar ojiz bo'ladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Subhanaka la uhsi sana'an alayk anta kama asnayta ala nafsik." Ali ibn Abi Talibdan. Ey Parvardigor, dedi payg'ambarimiz, sen har qanday aybdan poksan. Seni sen loyiq bo'lgan sano bilan maqtashga ojizman. Sen o'zingni maqtaganingdeksan. Biz har qancha Allohni subhanalloh deb poklamaylik, unga loyiq bo'lgan sanoni ayta olmaymiz, birodarlar. Chunki biz ojizmiz. Kim Alloh uchun kamtar bo'lsa, Alloh uni aziz qiladi. Kim takabburlik qilsa, Alloh uni xor qiladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Law du'itu ila kura'in." Agar qo'yni tuyog'i, paychog'i pishirib chaqirilsa, shunga ham boraman. Ya'ni ziyofatni oddiysiga ham boraman deydi. Agar menga qo'yni paychog'i hadya qilinsa, albatta qabul qilaman. Alloh uchun kamtar bo'lsa, Alloh uni aziz qiladi. Siddiq roziyallohu anhu xalifa bo'lgandan keyin ham avvalgi ishiga qaytdi. Nima edi u ishi? Ikkala ko'zi ko'r bo'lgan bir kampir bilan kichkina qizcha yashar edi bir uyda. Borib uylarni supurib, echkilarni sog'ib xizmatini qilar edi. Xalifa bo'lgandan keyin yana shu ishini qilgani bordi. Eshikni taqillatganida kampir kim ekan deb so'radi. Qizchasi echki sog'uvchisi dedi. Yo'q, bu kishi endi musulmonlarning xalifasi dedi. Ana kamtarlik, birodarlar. Xalifa bo'ldi, ertasi kuni yelkasiga qopini olib, molini solib bozorga chiqib ketyapti. Nima qilgani? Savdo qilgani. Ana kamtarlik, birodarlar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu uyga kelgan mehmon bilan o'tiribdi, shamni almashtirish kerak bo'ldi. Turib ketayotgandi, siz turmang, men turaman, axir siz Umarsiz-ku dedi, turib chiroqni almashtirib o'tirib, turayotganimda ham Umar edim, o'tirganimda ham Umarman dedi. Shuning uchun birodarlar, kamtar bo'lgan odamni Alloh taolo aziz qiladi, takabbur bo'lgan kimsani Alloh taolo xor qiladi. Alloh azza va jalla al-Aziz bo'lgan zot. Al-Aziz bo'lgan Alloh siz uchun hamma narsadan aziz bo'lsa, sizni martabangizni ko'taradi. Dunyoni matohi, shahvatlar, xohish istaklar oyoq tagiga tashlaysiz. Alloh va Rasuli hamma narsadan sizga aziz bo'ladi. Alloh taolo sizga ikki dunyoni saodatini beradi.